assalomu alaykum ayni damda siz foydali uz kanali orqali kunning muhim xabar va yangiliklar tafsiloti bilan tanishishingiz mumkin demak bugungi yangiliklarimizda shavkat mirziyoyev tojikistonga amaliy tashrif bilan boradi tatyana karimova turmush o'rtog'i nomi bilan ataladigan kutubxonani ochib berdi rustam inoyatov yangi lavozimga tayinlandi ikki yuz mingga yaqin indoneziyalik o'zbekiston orqali umraga borishi kutilmoqda jm uzbekistan avtomobillari uchun elektron navbat qachon keladi o'zbekistonda avtotransport oynalarini qoraytirish ishlarini kim amalga oshiradi ko'mirda pishirilgan ovqat salomatlik uchun xavfli bo'lib chiqdi aqshning o'zbekistondagi elchixonasi green card lotareyasiga oid muhim ma'lumot bilan bo'lishdi shavkat mirziyoyev tojikistonga amaliy tashrif bilan boradi yigirma yettinchi yigirma sakkizinchi sentyabr kunlari o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev tojikistonga amaliy tashrif bilan boradi u dushanbedagi mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari sammitida ishtirok etadi bu haqda tojikistonning aziya plyus nashri xabar bermoqda o'zbekiston rahbari sammitda qatnashish bilan birga bir qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazadi sammitda mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining boshqa rahbarlari ishtirok etishi masalasi ishlab chiqish bosqichida turibdi o'tgan yilning oktyabrida sochida bo'lib o'tgan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari sammitida hamdo'stlikda raislik qilish rossiya federatsiyasidan tojikistonga o'tdi dushanbe sammitida 2019-2023 yillar uchun jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha qo'shma chora tadbirlar davlatlararo dasturi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashishda hamkorlik to'g'risidagi kelishuv imzolanishi kutilmoqda sammitda mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi raislik tojikistondan turkmanistonga o'tadi tatyana karimova turmush o'rtog'i nomi bilan ataladigan kutubxonani ochib berdi 27 yettinchi avgust kuni birinchi prezident islom karimov faoliyat yuritgan oqsaroy qarorgohi islom karimov ilmiy ma'rifiy majmuasida kutubxona o'z ishini boshladi kutubxonaning ochilish marosimida birinchi prezidentning rafiqasi tatyana karimova keng jamoatchilik ilmiy va madaniy doira vakillari ishtirok etdi islom karimov nomidagi kutubxona oqsaroyning o'ng tarafida bir vaqtlar prezident matbuot xizmati faoliyat olib borgan binoda joylashgan bu yerda karimov chet el davlatlarining birinchi elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib olgan oqsaroy qurilganidan keyin binoda birinchi prezidentning matbuot xizmati faoliyat yuritgan kutubxonaning ochilish marosimida birinchi prezidentning rafiqasi tatyana karimova keng jamoatchilik ilmiy va madaniy doira vakillari ishtirok etdi rustam inoyatov yangi lavozimga tayinlandi o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev 27 avgust kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasini tashkil etish to'g'risidagi farmonni imzoladi ushbu farmondan keyin prezident administratsiyasining 21 nafar rahbar xodimlarini lavozimga tayinlash bo'yicha hujjat qabul qilindi unga ko'ra rustam inoyatov rasulovich o'zbekiston respublikasi prezidentining islohotlarini huquqiy ta'minlash va huquqni muhofaza qilish faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha davlat maslahatchisi lavozimidan ozod etildi inoyatov o'zbekiston respublikasi prezidentining islohotlarini huquqiy ta'minlash va huquqni muhofaza qilish faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchi lavozimiga tayinlandi eslatib o'tamiz bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil yigirma yettinchi iyunidan buyon milliy xavfsizlik xizmati raisi bo'lib kelgan rustam inoyatov joriy yil o'ttiz birinchi yanvar kuni lavozimidan ozod qilingandi ikki yuz mingga yaqin indoneziyalik o'zbekiston orqali umraga borishi kutilmoqda makka shahridagi abrojul hidoya mehmonxonasida o'zbekiston haj ikki ming o'n sakkiz ishchi guruhi rahbari din ishlari bo'yicha qo'mita raisi o'rinbosari nuriyman abul hasan boshchiligida saudiya arabistonidagi hamkor al hidoya va indoneziyadagi burxonul hidoya shirkati rahbarlari o'rtasida muloqot tashkil etildi bu haqda umii matbuot xizmati xabar berdi uchrashuvda indoneziyalik ziyoratchilarni o'zbekistonning qadimiy shaharlari hisoblangan samarqand va buxoro orqali umra ziyoratiga borishini tashkil etish masalasi muhokama qilindi uchrashuvda ta'kidlanishicha har yili 150-200 ming indoneziyalik ziyoratchi o'zbekistonning qadimiy shaharlari samarqand va buxoroning diqqatga sazovor joylarini ziyorat qilib so'ngra umra safariga shu yerning o'zidan jo'nab ketishadi ushbu jarayonni samarali tashkil etish maqsadida hamkor shirkat rahbari shayx solih salim baxveni o'zbekistonga keladi din ishlari bo'yicha qo'mita hamda o'zbekiston musulmonlari idorasi hamkorligida amalga oshiriladigan ushbu tashrif davomida o'zbekiston respublikasi turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi va o'zbekiston havo yo'llari mutasaddilari bilan uchrashuvlar o'tkazilishi rejalashtirilgan ma'lumot uchun joriy yilning oktyabr oyidan boshlab indoneziyaliklarning o'zbekiston orqali umra safariga jo'nab ketishi belgilangan jm o'zbekistan avtomobillari uchun elektron navbat qachon keladi jm o'zbekistan aksiyadorlik jamiyati avtomobil savdo tizimida shaffoflikni ta'minlash hamda mijozning ishonchini oshirish maqsadida kompaniya rasmiy saytida yangi bo'lim ishga tushganini ma'lum qildi endilikda ushbu bo'lim orqali xaridorlar avval ro'yxatdan o'tkazilgan arizalar ya'ni elektron navbat bo'yicha shartnoma tuzish uchun taqdim etilayotgan avtomobillar ro'yxati bilan tanishib borishi mumkin yangi bo'limda bugun elektron navbat asosida shartnoma tuzish mumkin bo'lgan o'n ikki mingdan ortiq barcha rusumdagi avtomobillar ro'yxati bilan tanishish mumkin avval ro'yxatdan o'tgan arizalar bo'yicha shartnoma tuzish mumkin bo'lgan avtomobillar ro'yxati tegishli sananing soat 9:00 gacha amal qilib kunlik asosda shartnomalar tuzilishiga qarab yangilanib boradi kompaniya taklif etayotgan mazkur xizmat xaridorga o'z navbatining o'zgarish jadalligini kuzatish imkonini beradi o'zbekistonda avtotransport oynalarini qoraytirish ishlarini kim amalga oshiradi yengil avtotransport vositalari oynalarining tusini o'zgartirishga ya'ni qoraytirishga ruxsatnoma berish uni ro'yxatga olish va ruxsatnomaning amal qilishini bekor qilish tartibi to'g'risidagi nizom adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazildi bu haqda vazirlikning huquqiy axborot telegram kanalida xabar berildi nizomga muvofiq ruxsatnoma davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining hududiy bo'linmalari tomonidan beriladi yengil avtotransport oynalarining tusini o'zgartirish ya'ni qoraytirish ishlari esa innovatsion loyihalar va aholiga servis xizmat ko'rsatish markazi davlat unitar korxonasi tomonidan amalga oshiriladi ruxsatnoma olish uchun zarur bo'ladigan ma'lumotlar va hujjatlar namunasi ichki ishlar vazirligining rasmiy veb saytiga joylashtiriladi shuningdek nizom bilan ruxsatnomani qayta rasmiylashtirish amal qilish muddatini uzaytirish dublikatini berish tartiblari belgilanadi eslatib o'tamiz ruxsatnoma bir yil muddatga beriladi egasi uni amal qilish muddati tugashidan oldin foydalanishdan voz kechgan taqdirda to'lovning qolgan qismi qaytarilmaydi ko'mirda pishirilgan ovqat salomatlik uchun xavfli bo'lib chiqdi oksford universiteti olimlari ko'mirda pishirilgan ovqatlarni ko'p iste'mol qilish yurak tomir kasalliklaridan barvaqt o'lish xavfini oshirishini aniqladi deya xabar bermoqda erik alert tadqiqotda o'ttiz yetmish to'qqiz yoshdagi uch yuz qirq bir ming yetti yuz o'ttiz nafar xitoylik qatnashdi ko'ngillilar orasida o'tkazilgan so'rovda ular haftasiga necha marta ovqat pishirishi va buning uchun qanday yoqilg'idan foydalanishini ma'lum qildi ularning yigirma ikki yarim foizi ovqat tayyorlash uchun qattiq yoqilg'idan so'nggi o'ttiz yildan buyon yigirma to'rt butun o'ndan olti foizi o'n yigirma to'qqiz yil davomida ellik uch foizi esa o'n yildan kam vaqtdan buyon yoki hech qachon foydalanmagan kuzatish davomida yurak tomir kasalliklari tufayli 8304 kishi vafot etdi bunda doimiy ravishda ko'mirda ovqat pishirilgan har bir 10 yillik o'lim xavfining 3% ga oshishi bilan bog'liq bo'lib chiqdi olimlar qayd etishicha ovqat pishirishda elektr toki yoki gazdan foydalanish yurak tomir kasalliklari xavfini kamaytiradi aqshning o'zbekistondagi elchixonasi green card lotareyasiga oid muhim ma'lumot bilan bo'lishdi aqshning o'zbekistondagi elchixonasi konsullik bo'limi green card lotareyasiga oid muhim ma'lumotni e'lon qildi turli millatga mansub immigrantlar vizasi green card lotareyasi dasturiga kiritiladigan fotosurat yangi yoki yaqinda olingan bo'lishi shart olti oydan ko'p muddat avval olingan fotosuratni topshirish dasturdan chetlatilishiga ya'ni diskvalifikatsiyaga olib kelishi mumkin deyiladi xabarda turli millatga mansub immigrantlar vizasi green card lotareyasi dasturiga kiritilayotgan fotosurat yangi yoki yaqinda olingan bo'lishi shart olti oydan ko'p muddat avval olingan fotosuratni topshirish dasturdan chetlatilishiga ya'ni diskvalifikatsiyaga olib kelishi mumkin deyiladi xabarda ma'lumot uchun har yili 100 mingdan ortiq diversifikatsiya lotareyasi qatnashchilari Green cardni yutib olish uchun kurashadi mintaqada green card lotareyalari eng ko'p ajratilgan mamlakatlar orasida rossiyadan keyin o'zbekiston turadi ayni damda siz foydali o'z kanalini tomosha qildingiz kunning eng qaynoq xabar va yangiliklar tafsilotidan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lishni istasangiz kanalimizni kuzatib boring va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang